Olov kelin ko'rsatuvining 14-chi fasliga ham start beriladi. Olov kelin loyihasining yangi mavsumini qarshi oling. Quloqlaringizni qizdirib yubordik biz gaplashaverib. Shu singan joyini bichir-bichir qivoring. Talabchan bo'lganman, o'rgatganman. Bir hafta davomida 5 million so'mlik mukofot uchun bellashishadi. Ballarim nima bo'ladi endi? Albatta, hammamiz o'zimiz uchun olov kelinmiz. Hamma o'zi uchun zo'r. Harakat qilaman. Tejamkorlikka. Eng qizg'in bellashuvlar davom etmoqda. Eng tejamkor kelin yo'qdan bor qilib pishirish kerak. Antiqa, noodatiy, lazzatli taomnomalar faqat sizlar uchun. Namuncha ko'p shakar solganmiz, qoplab shakar solganmisiz? Ochig'ini aytsam, guruchim men uchun sal tirikka o'xshadi. Olov kelin bo'lish rosa qiyin ekan. Omin, olyapsizmi siz? Boshlading nimadingiz-ku? 14-chi mavsum ishtirokchilar bilan tanishamiz. Ilk ishtirokchilarimiz qaynona kelin emas, ona va bola. Nasima va Mahfuza aya Qo'qon shahridan kelib, ko'rsatuvimizda qizlari Ahmed va Mutabar bilan ishtirok etyaptilar. Mutabarxon o'qituvchi, 2 nafar farzandi bor. Bo'sh vaqtlarida qandolatchilik bilan ham shug'ullanadilar. Ularning ko'rsatuvimizda ishtirok etishlaridan maqsad sevimli telekanal ijodkorlari bilan ko'rishish. Buni qarangki, keyingi ishtirokchilarimiz ham ona va bolalar. Onajon G'ani va Karima opa. Ularni qancha ta'riflasak, shuncha oz. Tabiatni juda yaxshi ko'ruvchi insonlar. Qizlari G'ani va Gulnora. Kasblari hisobchi. Qaynonalari xorijda bo'lganliklari sababli onalari bilan ishtirok etyaptilar. Ko'rsatuvda dugonalar orttirish va ular orasida o'zini sinab ko'rishni maqsad qilganlar. Navbatdagi ishtirokchilarimiz esa qayno opa va kelin. Qayno opa Boborahim va Maktuba 35 yosh, o'qituvchilar. Kelinlar esa Qahhor va Mohinur. Qiziqishlari turli tuman. Shirinliklarni tayyorlash u soch turmagigacha juda o'quvlar baland. Olov kelin bo'lishga qattiq ishonadilar. Keyingi ishtirokchilarimiz qaynona va nabira kelin. Bujon Malik va Manzura aya 75 yoshdalar. Pazandalikda, orastalikda nabira kelinlarini faxrlanib maqtaydilar. Nabira kelinlari Juray va Komilaxon 2 nafar farzandning onasi. Qaynona va qaynona bujon xizmatidalar. Ko'rsatuvda ishtirok etishlaridan maqsad yangi qirralarni ochish va o'zlarini sinab ko'rish. Biz juda ham quvnoq va oq ko'ngil ishtirokchilarimizga omad tilab qolamiz. Assalomu alaykum, Olov kelin ko'rsatuvining aziz muxlislari. Mana bugun 14-chi mavsum, 4-chi juftlik. Maktubaxon hamda Mohinurxonlarning xonadoni sari yo'l olamiz. Ana, adashmasam shu. Yo'q, demak, bu emas. Yana ikkinchi eshiklari ham bor ekan, lekin adashmadik. Bizga aytilgan manzil xuddi shu yerda. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Mana ikkinchi eshigi ham bor ekan. Demak, u eshiklari sirli eshik shekilli. Mohinurxon? Olapay. Mohinur. Assalomu alaykum. Voy, bormisiz? Keldingizmi? Xush kelibsiz. Mana yo'l yurdik, yo'l bursaga mol yuribsizlar xonadonlarni. Xush kelibsiz. Topib keldik. Xush kelibsiz. Qani marhamat uyimizga. Mohinurxon, demak, Shahodat opa sizning qaynanangiz bo'lar ekan. Bu Maktubaxon kim bo'ladilar? Maktubaxon meni jiyanim bo'ladi. Jiyaningiz bo'ladilar. Sog'im to'g'ri kelmaganligi uchun jiyanimni yubordim, kelinimga nima qilishga. Ha, chunki Maktubaxon jiyaningiz qatnashdilar. Sizning sog'ligingiz yaxshi emasdi. Bo'lmagan uchun. Demak, sizning sog'ligingiz to'g'ri kelmaganligi sababli Maktubaxon sizning o'rningizga qatnashyaptilar. Juda yaxshi. Kelinlardan nechta Shahodat opa? Kelinlarim 2 ta. 2 ta. Bundan kattasi bor, bu ikkinchi, o'zi 2 ta o'g'lim bor. O'g'lim birovlarda ovqatni yemaydi. Buni ovqatib turganda. Ha, sezdim, oyjon, oyjon deb turgan mehribonligini sezdim, juda ham yaxshi. Ha, Shahodat opa, mana 2 ta keliningiz bor ekan. Bu Mohinurxonni kelin bo'lib tushganiga qancha bo'ldi? Mohinur kelin bo'lib tushganiga 7 yil bo'ldi. 7 yil bo'ldimi? Hali juda ham kichkina emasmilar? Farzandlardan nechta dedingiz? 2 ta o'g'lim bor. 2 ta o'g'lingiz bor, juda ham yaxshi. Oilada o'zi sizni xonadoningizda bozorlikni kim qiladi va Mohinurxon bozorlik qilishni biladimi? Xarajat qilib uyga olib kelganmilar? Biladi. Boshida kelganda men o'zim bu Ohangarondan tushgan, o'zimiz Angren bozorini aylantirib, oladigan narsalarni, narx-navolarni bir ikki marta sinab ko'rdim, qarasam qo'ldan keladi. Keyin o'ziga topshirdim.
Hazır bazarda özüklerdi. Demek ki bazardan köylingiz tok. Bu mesela Mohinur Khan, bizi kursatuğumuzu kurup barasız, doğru mu? Bizi kursatuğumuzda neç dakika verilirdi bazarlık kılış için? 10 dakika. 10 dakika. Ne kadar böyleyiz? Ülgürasız mı? Elbette. Bu mesela Mohinur Khan, sizi bazarda kuzatıp kalemiz. Bazarınız bararıdan gelsin. Çapkılın, biz şahada topa bilen, sohbetleşip oturamız. Hop, mal. Çapçamayızlar. Ayağını kolge alıp çapın. Hop, oladı. Hop. Mana bozorgam kevaldik. Endi bozorimizni boshlaymiz. Bizga 10 minut vaqt berildi. Shu 10 minut ichida bozorimizni qilib olishimiz kerak. Assalomu alaykum xola. Yaxshimisiz? Pomidorlaringiz qanchadan? 12000dan. 10 mingdan berasizmi? Ha. 1 kilo tortib bering. Bodringlaringiz qanchadan? Bodring 15000dan. Xo'sh, bodring 10 mingga berasizmi, ya? 12 tane. 10 mingga bering xola. 20000 bo'ldi-ya? Рахмат. Позориться берсин. Ассаламу алейкум, Алла апа. Ва алейкум ассалам. Холамларинг хонадонига хуш келибсизлар. Қийналмай узоқ йўлга келдингизми? Узоқ йўлдан қийналмастан келдик. Бу келинимиз, бу шаҳарда топаган жиянлари расса кеч қолиб 3 соат, 4 соат куттирадиган келинлар туридан. Shahada topa mana jiyaningiz ekanlar, lekin haqiqatdan sizni o'rningizni bildirmay uzoq yo'llardan kichkina qizchalarni olib chopib kelishga harakat qilib, Mohinurxonga juda katta qo'ldan kelgan yordamlarni beryapti. Mana siz kelinimni jiyanimga maktubiga topshirdim, deyapsiz. Lekin qani bir so'rang-chi, nima qilganlarini, ayblarini ham bilasizmi? Bilmayman, nima ish qo'ydingiz asal? Bilmasam. Nimaga bilmaysiz? Nukul 4 kundan beri kuttirasiz-ku, butun qaynona kelinlar maktub olgan. Aa, Shahada topa. Endi hozir uzoq yo'lga borolmayman, uzoq yo'lga meni sog'ligim ko'tarmaydi dedingiz. Finalga qaysi biringlar borasizlar? Shu, yana maktubxon jo'natamanda. Demak, Angrendan Toshkentga yetib kelguncha biz finalni soat 12 da boshlasak demak, bir 7-8 daga qop qorong'iga kelar ekanlarda bo'lmasam. O'zim erta yo'lga solib boraman. Siz erta yo'lga solib yuboraverasiz, lekin bilmayman bu qiz nima qiladi. Salonga kirar, chochlarini, yuzlarini undoq qilaman, bundoq qilaman qilib, kech qolib kelyapti-yu axir. Endi unaqa qilmaydi-da. Albatta bu hammasi hazil, hazil, lekin hazilni tagida zili ham bor. Aziz tomoshabinlar, to'g'rimi? Men tomonmisizlar, odamni kuttirish bu eng yomon illatlardan biri. Assalomu alaykum. Laxim, qancha ekan? Bular? Qancha? 34 ming, qancha qilib berasiz? 33. Yo, bo'lmaydi. Mana shuni. 30 qilib berasiz? 1 kilosi? Mayli, qilib bering. Taomnoma tanlashda nimalarga ahamiyat berdingiz? Bugun to'g'risi yosh katta ayollar bo'lgan sababli. Yo'q, bo'ladi. Hech qanchalik bo'ldi? Mana. Mayonez yaxshi ko'rmaydi ko'pchilik. Keyin kolbasa, shunaqa narsalar yemaydi ko'p ayollar. Shuni hisobiga olib, tovuq salat qilmoqchiman. Rahmat. Assalomu alaykum. Murch kerak edi. Bir stakan tortib bering. I dimlamani priprovasi bormi? O'shandan ham. Rahmat, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Mol go'shimi? Qancha ekan? Menga laxim joyi kerak. 75 ming? Qancha qilib berasiz? 70 minglik qilib bering. Ha. Keyin 200 gram dumba ham. Yaxshi kelin bo'lishning siri nimada? Menimcha yaxshi muomala bo'lsa kerak, shirin so'z bo'lsa kerak. Yaxshi kelinman deb ayta olmayman-u, lekin yaxshiman. Maktubaxon, mana hozir biz Alloh kelin bo'lamiz deb bitta, ikkita har kuni o'zingizga ishonch bilan aytyapsiz. Men sizlarga omad tilayman, lekin ko'proq nimaga sizda bir shu his qilish qobiliyati bormi yoki
juda 100% dan ortiq darajada biz olov kelin bo'lamiz, aloqa deyapsiz. Avvalambor kelinimga ishonaman. Haqiqatan olov kelin, haqiqatan juda yaxshi, go'zal ham mana xolamlar o'zlari duo qilib turadilar. Haqiqatan biror marta yomon gaplarni eshitmaganman shu kelin bo'yicha 7 yildan beri. Assalomu alaykum. 3 dona tuxum bering. Qancha tuxumingiz? Ro'yxat hali uzunmi? Yo'q, ozgina qoldi. 2 ta narsa qoldi. Nima-nima? Sut, qaymoq. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qaymoqlar svejmi? Bir anaqada mana shu idishcha hisob bering. Qancha bering? Qancha bo'ladi shu? Yo'q, buni istamas kattaroqida. 22 ming, 20 ming hisob bering. 20 minglik desa. Mana. Assalomu alaykum. Sizlaringiz qanchadan? 9 mingdan? 8 dan berasizmi? Yo'qmi? Mayli, bering. Pulini berdim, ha? Sizda chiqib ketmasin yana. Na puli. Rahmat. Assalomu alaykum. Bolgarskilaringiz qanchadan? 5000. Menga 2 tonna kerak edi. Rahmat. Bozorimiz tugadi. Endi uyga ketdik. Bo'lmasam, ertaga finalda qani ko'ramiz. Mohinurxon bilan Maktubaxon qanaqa ovqat tayyorlashar ekan, ish qilib urushib ketmasanglar bo'ldi. Voy ana, kirib kelyaptilar. Demak, bo'lmasam, sekin ovqatlarni boshlayveramiz. Mana, bozorligimizni ham qilib keldik. Endi ishimizni boshlaymiz. Menimcha eng sevimli joyi ayollarning bu oshxona. Bu oshxona mening ham eng sevimli joyim. Ishimizni go'shtni marinovka qilishdan boshlaymiz. Buning uchun bizga 2 ta piyoz kerak bo'ladi. Sizga 1,5 soat vaqt berishdi. Shuni hisobga olib ishlang. Xo'p. Xudo xohlasa, 1 soatga ham yetkazmaymiz. Mana piyozlarni ham to'g'rab oldik. Endi bizga bitta tovoqcha kerak bo'ladi. Tovoqchaga piyoz solamiz. Go'shtni ham to'g'rab olamiz. Go'sht yuvilgan. Go'shtimiz yaxshi, menimcha. Yumshoq, mazali bo'lib pishadi. Go'shtimizni juda ham maydalab ham yubormaymiz. O'rtacha. Katta ham bo'lib ketmaslik kerak. Pishmay qoladi. Bugun nima ovqat? Bu hozir antiqa dimlama. Antiqa dimlamani go'shtni marinovka qilyapmiz. Mana. Kinza soldim ozgina. Kashnich. Preparovalarini solamiz, juda ko'p ham bo'lib ketmasin. Taomingiz nimasi bilan antiqa? Ovqatim antiqaligi. Bu dimlama falga qog'ozda pishganligi bilan menimcha. Birinchi marta tayyorlashingizmi? Yo'q. Ikkinchi marta. Birinchi marta qachon qildingiz? Kecha. Endi shirinligimizni biskvitini pishirib olishdan boshlaymiz. 3 ta tuxum chaqib solamiz. Buni mikser qilib olamiz. Un bilan kakaoni qo'shamiz. 1,5 stakan tilgan, bir kosaga 1,5 stakan solganman. Uch to'rt qoshiq
Özüm kakaonu yaxşı qoramanda, oşanın çox toqqaşı saldı. Ana, boldi, savaldik. Endi biskitimizi 150 gradusga 25 daqiqaga qo'yib olamiz. Nima yodingizdan ko'tarildi? Tovuqni gazga qo'yishim. Qaynatishga, ya'ni. Bizga sabzi kerak bo'lardi. Mana, sabzini chiqazib olamiz tyorkadan. Nozgina uqus qo'yamiz, tomchi-tomchi. Aralashtirib olamiz. Bunga ham shakar solamiz. Ovqatlarim shirin chiqsin deb shakar solyapsizmi? Menyumda shakar birinchi o'rinda. Hamma narsaga shakar solaman. Hatto oshga ham. Shakar emas, novon solaman ozgina. Agar taom tayyorlayotganingizda shakar tugab qolsa nima qilasiz? Magazinga chiqib kelaman. Agar do'konda ham bo'lmasa-chi? Magazinda ham yo'q bo'lsa, shu kuni ovqat qilmayman edi. Bitta shakarni deb-a? Shunaqa boshqacha biror nima o'ylab topaman. Обязательно ovqat qilmayman. Uyda nima bo'lsa shuni yerman balkim, yermiz balkim. Mana endi shokoladimizni mikrovolnovkada eritib olamiz. Sabzi, kartoshka, bolgarskilarni ham to'g'rab qo'yamiz. Bularni ham marinovka qilib qo'yamiz. Duxovkamizda xabar olamiz. Qovog'imizni to'g'rab olamiz. Endi biskvitimizni ko'ramiz. Pishib qo'ygandir-a? Pishibdi. Kuyibdi-ku? Yo'q, kuygan yo'q. Kim aytdi kuygan deb? Qani? Nima desam? Salgina hech nima qilmaydi bu. Salgina. Optagi balandlik, usti baland ekanda axir. Suv qo'yamiz. Bu endi qaynab chiqish kerak. Kuydirib qo'ydi deb rosa xursand bo'lyapsizlar. Chichvarani xom sanabsizlar berkanda. Ovqatimizni boshlaymiz endi. Dumbani maydaroq to'g'raganimiz yaxshi menimcha. Chunki ko'pchilikka dumba yoqmaydi. Ozgina priprava. Tuz. Ozgina. Bu shakarmi? Yo'q. Bu shakar emas. Aralashtiramiz. Kartoshka, sabzi. Bolgarskini ham solamiz. Buni endi qopcha qilib o'rab olamiz. Mana, o'rab oldik. Endi buni mantiqasiga qo'yamiz. Lekin suvimiz ham qaynamadi. Tovimizni ham ko'rib olamiz. Bu kuymagan ekan. Bu o'zi kakao-ku. Mana. Ichida kakaosi bor-ku. Qop qora qilib olyapsiz. Endi kuyganmi yo'qmi? Har ustini tashlaymiz. Mana endi dimlamamizni mantiqazonga solamiz. Endi kremimizni tayyorlab olamiz. Bunga bizga qaymoq kerak bo'ladi. Mikser qilib olamiz. Qand tupasi solamiz. 2 qoshiqcha. Kremimiz tayyor. Tovuqlarim pishdi. Endi buni salat bilan aralashtirib mehmonlarga tortsam bo'ldi. Shirinligimiz tayyor.
biskvit bilan kremni aralashtirib, idishchalarimizga solib, mehmonlarga uzatamiz. Mehmonlarimizga beramiz. Endi mehmonlar kutishga tayyorgarlik ko'ramiz. Qo'limda igna yo'q, tizzamda kashta yo'q, tizzamda kashta. Borib ayting o'shal, qalami qoshga yo'q, qalami qoshga. Boraveradi, kelaveradi, va'dasi boshqa yo'q, va'dasi boshqa. Borib ayting o'shal, qalami qoshga yo'q, qalami qoshga. Borar uradi, kela uradi, va'dasi boshqa yo'q, va'dasi boshqa. Assalomu alaykum, qaynonajonlar, yaxshi keldinglarmi? Va alaykum assalom. Karim opa, Manzura opa, Mahfuzaxon, yaxshi keldinglarmi? Bugungi qaynonalarimiz juda ham kayfiyatlari zo'r. Men ashulachiman deb yurgan ekanman. Bu qaynonajonlarim hammasi san'atga juda ham shinamanda qaynonajon ekanlar. Hozir shunda kirib kelganimda ashula aytib, o'yin kulgi qilib o'tirishgan ekan. Juda ham yaxshi. Kayfiyatingiz har doim shunaqa ajoyib bo'lsin. Xush kelibsizlar, aziz mehmonlar, qaynonajonlar. Qadamlaringizga hasanat, Allohxon, katta rahmat sizga. Sog' bo'ling. Rahmat. Mohinur Tayyor qizim, tayyormisan? Tayyor bo'lib qoptilar. Tayyor. Okay. Mohinurxon, assalomu alaykum. Va assalom. Charchab qolmadingizmi? Charchamadlaringizni kutib qo'ymadimmi? Yo'q. Mana bugun bizimizga mehmon bo'libsizlar. Xush kelibsizlar. Men sizlar bilan tanishganimdan xursandman. Mening ismim Shahodat. Xush kelibsizlar hammangiz. Rahmat. Vaqtingiz xush bo'lsin. Rahmat. Xonadoningizga mehmon qilib bizni chaqirganingiz uchun ham sizga rahmat. Ko'p yashanglar. Kelganlaringiz uchun katta. Bormisiz, Karim opa? Shunaqa davramizni jonlantirib turing. Ana endi kelinimizni xudo xolasa qo'llarini shirinligini bir sinab ko'ramiz Allohga. Xudo xolasa. Shukr. Salatlarni tayyorlasak, kiy qizim, mehmonlar qoldi. Mehmonlarni mehmon qilaylik. Otga qizim. Xush kelibsizlar. Hozir olib kelaman ajon. Xush kelibsizlar. Ana, salatlarimiz ham keldi. Bu salatimizning oti nima? Tovuqli salat. Ko'pchilik mayonezni yaxshi ko'rmagan sababli salat qilmoqchi bo'ldim. Aslida retseptimda boshqa salat edi. Xo'sh, nimaga o'shani qilmadingiz? Endi mayonezni ko'pchilik yaxshi ko'rmaydi. To'ppa-to'g'ri, ayniqsa yoshi katta. Yoshi katta ayollar, shu jumladan men ham. Siz ham? Men ham juda ham yaxshi o'ylabsiz. Ayniqsa qaynonamdi. Oyjonim, bu mayonez yemaydilar. Qaymoqli salat yeydilar faqat. Juda ham yaxshi. Qani bo'lmasa, xush kelibsizlar. Rahmat. Hurmatli mehmonlar, dugonajonlar, qaynonajonlar, non mani yon oldimda ekan. Bir silagimdan sindirib ana qilib beraymi mehmon o'zim. Bir nimalarni. Non bilan salatlarni bir tatib ko'ringlarchi. Bismillah rohmanir rohim. Oling o'zingiz ham. Mehmonda o'tirmang. Olinglar, olinglar qilib. Hey, kuldirmang. Buni jaydar non deydi. Bu foydali. Ichida temir moddalari bor. Ani oppoq oliy sortdan ko'ra mana shunaqa non yeganimiz yaxshi. Aytadi-yu, temiri qattiq ham mustahkam bo'ladi, yumshog'i erib ketadi. O'sha jaydari temiri ko'p nonlardan olvaring. Marhamat. Haqiqatan bu nonlarni yesa ham foyda, ham to'yimli. Bitta faqat tovuq go'shti. Tovuq go'shti, sabzi, pomidor. Sabzi. Yo. Pudring. Boshqa nima yo'q? Tuxum ana qala yo'q. Yo, yo, yo. Sabzini qanday qilib pishirib oldingiz, qizim? Sabzini pishirmadim. Sabzini ozgina tomchi, 3 tomchi, 4 tomchi, sirka yordamida anaqa o'ldirib, ozgina shakar solaman. Ozgina. Keyin pomidor bodringda keyinroq u sabzi o'lgandan keyin keyinroq yana uni ham solib yaxshilab aralashtirib qo'yaman. Kinza shular solib.
Aslı qalampıram salınar edi. Şimdi köpçilik qalampıra yaxşı görməgən üçün. Cüda zor qıpsız da. Şahadı tıpı, bunu Mahi Nurxan bu salatı üyde testi tərləb duradılar mı? Ya siz üçün həm yəngilik mi? Yox, köp tərləydi. Aynısı məngə yoxadı bu. Şunun üçün bu cüda köp tərləb birədi. Dada canı gəyəm yoxadı. Ya, vaxta yenge erib getməsən, qatıq-qatıq qımırlar, o qatlarında ap ki. Xo, baladı acan. Bu arasam, kızım. Toğ güçlü salat qıptılar. Salatları makul, güçləri yumuşak pişkən ki, lakin kesilişdə, harxıl kesilib qoyun. Biri çikotta, biri çikçikinə, turğılgəndə. Ki, salat içdəki bodrin deyən, cüdə meydələ var işkən. Salatı, deyim, yaxşı bugün. Yaxşı salatı. Lakin, mən bu qoşlarını kesişdə biri qatda, biri kiçkinə qılıb kesilgən miyarı da bir xil bolış geri. Yəndi, birinci işim badrin yumşaqqını bu gəni gəni, mən badriniz yumşaqa gəni o desəm özü ənaqası şuna qədədilə. Xoş gəb sizlər. Ana, bu gəlbi avqatımız. Anti qadımlama. Anti qadımlama deb nomlanadi. Aha. Ana. Isqina. Bismillah. Isqina. Ruhim. Anti qadımlama ekan. Qani ko'ramiz. Bu anti qog'ozning ichida nimalar bor ekan? Qani? Qani opa? Qani mehmonlar olinglar. Bismillahir rahmonir rahim. Bu qasqonda pishadimi? Bu mantiq qasqonda pishadi. Voy, juda zo'r ekan-ku. Parxez ovqat desa ham bo'lar. Voy, buni Vay, ana suvları yan borek yana. Qaynanacarlar qani ko'rib ta'mini bilaylikchi. Bu mol go'shtidanmi, qo'y go'shtidanmi? Mol go'shtidan. Juda ham yaxshi. Qo'y go'sh olmadim, chunki ko'pchilik dalyanasi bor yosh kattalarida. Vay, rostsa siz topib narsalar qilibsiz-da bugun. Hamshiramanda. Ha, o'shaning uchun hamma narsani bilasiz, yoshimizga qarab, demak. Qatıq bo'lib qoptim. Qatıq bo'lib qoptim, ancha pishdilar ekan. Lekin ancha turdi. Lekin marinadlab yumshatib olish ham mumkin edi-ku shuni. Qilgan edim. Yumshatmaganmisiz, marinadlab? Marinadlab qo'ydim. Qani, ikkinchisini olib ko'raychi. Qarmol bo'lsa ham qatıq bo'ladi. Keyin bunaqa qilib yeganmiz. Sizga ham qatıq chiqdim. Reseptga qanaqa yozilgan? Lahm go'sht deb yozilgan. Lahm go'sht deb yozilgan. Endi mol go'shtini ichki son, tashqi son biqin deb qo'yadi o'sha joylarni. Keyingi gap, masalan, uyga qilganingizda yoki keyingi gal o'zi kimgadir tayyorlaganingizda albatta shunga e'tibor qiling. Biqin olsangiz, u yumshoq joyi bo'ladi, keyin tez pishadi. Yumshoq joyi bo'ladi. Bu menimcha qaroq molli go'sht ekan, mayli. Lekin juda ko'rinishlari chiroyli, tuznamagi yaxshi. Yaxshi. Sizgina shu Mahi Nurxon bu go'shti Anaq uradigan anaqa bor-ku, o'sha bilan yaxshilab urish kerak edi. Yumshoq bo'lardi o'shanda, de. Yupqaro to'g'rash kerak edi. Bu domba-domba to'g'ragan pishgan ham qiyin bo'lgan. Mamam zaram ushlaydi, de. Ha, to'g'ri. Ha. O'shaning uchun domba-domba katta-katta to'g'rasi ham pishib ketish kerak edi. Yupqaro qilish kerak edi, ham urish kerak edi. Urish kerak edi. Qo'zoqni nimadir demoqchi. Ziralar solganmisiz? Pir-pirovasini solganmi? Ha, qiyamasini hidi kelib turibdi-ku. Mən şu fikirdə etmək istədim, opamın gəplərini kub yaxşıraq marinlanışı kirək idi. Kiyin, heç gətmi, min sal qiynaldım, nəmə gedirsəyiz. Bunu içi də, nəmə, naqlayıraq, bu yoxdan bunu abiyisəyiz, bunu qayırıb, bodrin salatımızı. Yeşəm, nə doğru bulu yaptı. Başqa ilişkən soğanınızda, yəni yaxşı bularmı da, yoxda pişirib gəyənizdə. Kiyin ki, uş qatdıq opamda gəplərəyə qoşulama. Əndi bolə can, kinin bolə canım. Jüda xərəkət qıldız. Məzələr şirəm. Tabları, əli, nəmətləri, tüz nəmətləri jüda yəm tabıda. Mən bu içi gəsəlgən ziravarlar izə, məzələrini şirəm qıçır olayıq qoyubdı, kartuşki boşqa. Ləkin sizgə anaqə ayıb qılışkə, şünçə xərəkət qiyən sizə anaqə qılışkə, bizənə haqqımız yox. Qoşdə ədəşkənsiz. Bundan bir yoxiga, bundan keyin harakat qilasiz. Juda ham yaxshi. O'zi aslida go'shtni men umuman olmas edim uyda. Protsedurani o'zim qilaman, lekin go'sht borasida xo'jayinimga ishonaman, chunki xo'jayinim doim o'zlari qo'shib kelar edi. Hasob amakiga
Ana qaqlaman. Xafa bo'ldim. Ko'rib turgan bo'lsa. Go'shtni narxidan ham tushganlari yo'q. Yana go'shim yumshoq deb meni aldadilar. Issiq ovqatida go'shti pishmagan. Mana uni ham e'tiborga oldim. Go'sht qattiq bo'lib qolgan. Juda ham qattiq. Ochig'i yeyolmadik. Bu qizimda bunda aybdor deya olmayman. Go'sht tanlashda shunday xato qilib qo'yganlar. Go'shtlar yaxshi bo'lish uchun yupqaro to'g'rashlari kerak edi go'shtni. Yoki bo'lmasam, ana bolg'acha bir uradigan narsa bor-ku, o'sha bilan urib-urib yumshatishlari kerak edi. Ay, qaynoqqini kepti, voy, issiqqina deb oldimga olsam, go'sht o'tmadi. Vilga ham kirmadi. Tomlar tanlashda go'sht olishda adashibdi kelinim. Nur, opke qizim shirinliklaringni. Xush kelibsizlar. Ana, shirinligimiz ham tayyor bo'pti mana. Voy, muzdekina, marojnalimi? Desertimiz. Marojnali. Boshqacharoq. Krem. Muz qaymoqli krem ekan mana. Bugun havola isib ketganda, muzdek-muzdek olinglar. Mohinurxon, bu shirinligimizni nomi nima? Bu shirinligimizni nomi yong'oqli desert. Orasida yong'oqlari bor. Ingliski yong'oq. Olmaysizmi? Bu shirinlikni oldin ham tayyorlab ko'rganmiz, uydagilarga tayyorlab berganmisiz? Bu birinchi marta qilishim. Iye, nimaga qo'rqmadingizmi? Birinchi marta o'xshata olmay qolsam nima bo'larkin deb. Qo'rqmadim. Shirinlik doim qilib beraman, zakazlarga ham olaman. Yo'q, tushundim. Birinchi marta yangi shirinlikni, hali qilib ko'rmagan shirinligingizni bu bellashuvga tayyorlashga qo'rqmadingizmi? Yo'q. Buni ichida tagidagilar nima endi bizga aytib bering? Bu hammasi biskvit, orasida marojnik krem bor, yong'oqli anaqamiz bor, varionli bilan yong'oq aralashmasi ham bor ichida. Fikrimda aytsam maylimi? Xafa bo'lmaysiz qizim. Biskvitni ozgina bir xamirda ta'mi kelib qolganmi deb o'ylayapman. Men yong'og'i qasr qusur bo'lardi-ku. Uchi nam tortib tishimdan urishadigan bo'lib qoldi. Yeb ko'ring. Aylanib ketay, qaynona jonlar. Hamma narsa anaki namga tushgandan keyin nam tortadida. Nam bo'lib qoladi. Tortmay nima bo'ladi? Shuni aytmoqchi edim. Qanaqa narsani so'ysang, suvga so'ysang nam tortadi. Nam bo'lib qoldi-da. Chunki krem bor buning ichida. Zo'r bo'ladi. Krem bor-ku buning ichida. Krem bor, boshqa bor. Zo'r bo'pti. Kechagi desertimizda ham tagida shunaqa biskviti bor edi, lekin men unaqani sezmadim kechagini. Kechagi desertimizda ozgina kakaoni hidi urib ketgan edi, kelib qolgandi kechagi. Lekin biskvitda. Mayli, bugungisini gapiraylik. Yaxshi bolajon, shuncha harakat qilibsiz. Albatta. Desertida, mana shu shirinligida ham qanaqadir qattiqligi bor. Men bu biskvitini pishirganda ham ozgina o'tkizib yuborgan, pishirgan paytda o'tkizib yuborgan joyi bor-da. Ma'qul, lekin biskvitlari sal o'ta nami ko'p bo'lib qolgan. Xafa bo'lmasinlar qizimiz. Kameradan hayajonlandi. Biz bu shirinlikni mazza qilib yeb olguncha, marhamat, siz Mohinurxonga qo'yilgan ballar bilan tanishib oling. Agar o'zimga baho qo'yish kerak bo'lganda, o'zimga to'g'risi bahoimni qo'ymasdim. Ishimdan ko'nglim to'lmadi. Qaynonalikni maktubi arxivga topshirib, men adashdim. Bunaqa jarayon ketishini bilganimda, men yo'lni qilib, o'zim boshdan oxirigacha qatnashgan bo'lar edim. O'sha bozorlarda o'zim birga yurmaganim uchun adashgan keldim. Ko'rsatuv tugagandan keyin Mohinur bilan o'zim alohida gaplashaman. Bugun kelinimizga men 3.5 ball beraman. Mohinurxon kelinimizga men bugun ball qo'yaman. Xafa bo'lmasinlar. Mohinurxon qizimizga 4 ball beraman.
Бүгінгі келініміз Махнур ханны пішірген оқатлары, икінші ысық оқатларыны көшіп, пішмей қалыпты. Бұны хамма қайнаналар, манымша, яшырмастан хаммасы айтышты. Манымша, келінімізге әм кәйфиетлері жүді түшіп кетті. Шу сабаптан, салатлары яманымаз, оны тамлары жүді пархез боп салат бүген. Шырылықлары әм үнчәлік яман емаз. Шу икінші оқаты яхшы чықмай қойгенлігі сабапли, бүгінге мені қойген балым 4 бал. Мана бүгін Шахадат хан хамда Махнур ханлар ханаданда мехман болдик. Ана енді ертеге хамма жүдеям интизорлик билан күтеятген финал күніге хам етіп келдик. Демак ертеге олау келін ким болышыны хам хаммамыз біргелікті көріп оламыз. Ертеге жүрашкінче хайрлашып қаламыз. Хайр, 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 хайр. Сау болейлі. Финал басқышыға хам етіп келдик. Бетке айтканның захры йоқ дейшады. Ким олау келін бүгенден қатты назар, аматыны берсін. Еғламен. Бұмасам башладик. Ман хеч қачан мұнақа олау келін деп язылген, торты хеч қачан көрмеген ма. Жүдейім шырын боса керек. Вай сіз мәнге қарайын фарман бігі оқшарткен сіз мәдіп бойыш ада. Қатты көн рахмат, ой жон, мәнге рұқсат берген ез үчін.